Assalomu alaykum, amma Kartal detaning studiyamizga xush kelibsizlar bolalar. Ayrasel bolalar, esti prosa maqtadi mashinasini, именно Toshkent City'de mashinani ko'rgazmasi bo'ldi bolalar. Rosa maqtashdi. Buni 3 qavat qilish kerak emas, endi STP'ni 1 qavat qilinglar degan gap qoldishganda o'sha paytda ну, xudo xolasi mana shu mahsulotni, такой eng какой качественный mahsulotni xudo xolasi motorni atsik qilib ko'rmoqchiman. Ya'ni qanchalik tur beradi? Demoqchimanki, bolalar, shaxsan o'zim ko'rdim o'sha paytda 100 daraja 100 daraja isqitishida bergan edi o'sha paytda. Undan ham oshiqchida beradi deganiga просто motorni atsik lattasini olib tashlab o'sha yerga qilib ko'ryapman. Chunki lattasi osilib ketdi, bilasiz, ko'pchilik osilib ketyapti. Bitta-ikkita moykadan keyin уже chirib ketadi, o'shaning uchun uni olib tashlab polnisi yana qayerdan o'sha joyiga mana shu ayrasi shunkazdan qilib ko'ryapman. Bo'ldi, atak, lekin xudo xolasi zo'r chiqsa, zo'r tavsiya berardim. Inshaalloh o'zim o'shani sinab ko'raman, keyin sizlarga aytaman. Undan tashqari bolalar, Nissan Tido olib qo'ygandik, bilasizlar. Polni himchiskasi bo'lyapti, bamperlarni yechganmiz, polnisi pokraska, himchiska bo'lyapti, bundan tashqari yana bitta mashina olib qo'yganmiz. Nexia 3, bilasizmi bolalar, Buxorodan kelgan. Ko'rasizlar. Atak zo'r bitta mijozimiz, Otabek aka Buxorodan kelyapman siz uchun. Ishlaysiz ko'raman. Именно menga germetizatsiya и шумоизоляция qilib bergan aka deganiga keling dedim, mana bugun Buxorodan keldi. Xudo xolasa buni ham gazlarni yechib, polnisiy teylarni polni yuvib, tozalab germetizatsiya qilib beramiz. Shumoizolyatsiyasini qilib beramiz va gazni joy-joyiga o'rnatib beramiz va barcha o'zimizning ishimizga kafolat beramiz, bolalar. Haqiqatan aytaman. E'tibor berasizlar, mana ostat ketgan yetishyapti polnisiy. Bu Buxoroni qumlari bo'ldi. Oho. Lekin shogirdimiz bor, Ilhomboy degan. Ilhom degan. Rosa mazza qilyapti. Chunki Buxoroni qumlari kelibdi deb tarif etgan yechyapti xursandchilikda. Lekin telefon qulog'ida. Ishlarga xalaqit qilmaymiz. Ana aytadi-yu, na dusho ne stoy dedi-yu, bo'ldi. O'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar. Albatta, bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, xudo xolasa. Sizlarga zo'r maslahat beramiz. Bo'ldi, yana bitta zang ko'rsataman. Уже химчистка qilib, top-toza qilib, artib, stoykalarini hammasini tozalab, rezinkalarini tozalab kelishyapti. Ну, в любом случае ertaga men bitti degandan keyin baribir tekshiraman. Hamma joyini ko'rib, tekshirib, o'zim rezultatni bergandan keyin mijozga telefon qilamiz. Bo'ldi, bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, albatta aloqaga chiqinglar. Qo'limdan kelganicha detaling polirovka, keramik sostav va shumoizolyatsiyalarni qo'limdan kelgancha sizlarga qilib beraman. Aloqadamiz. Kartal detalingizga zo'r tavsiya va zo'r maslahatni beradi bolalar. Aloqadamiz shu.